Mana biz bugün 2023-yil 25-noyabr shanba oqshomi biz shu yerda yashaymiz. Mana ro'paramizda 20 etaj uy. Podezi. Bu yerda biz yashaymiz mana. Улица Революционная 149. Bu bizim podezimiz. 9 etaj. Mana o eng tepada mashina. Eng tepasida 9 etajda turamiz. İşler yaxshi. Zo'r, hamma yo'q yaxshi. Bir me'yorli ketyapti. Hammaga alangali salom, Michuriliklarga salom, O'zbekistonliklarga salom. Samaradan, Avazbekdan salom. İşler zo'r. Yaxshi. Bu archalar, archalar. Qor. Ayna qilib Samarada yuribmiz. İşler yaxshi. Ketyapti. Zo'r, mana ro'paramizda bizni mana 9-etajning narigi yonboshi maktab. Atroflarimiz mana 5 etajli domlar. 9 etajli dom. Bu 20 etaj podvali bilan. Hamma yangi so'lov. İşler yaxshi. Hop, Avazbekdan hammaga alangali salom. İşler yaxshi, zo'r. Hop, xayr, Samaradan, Avazbekdan salomlar bo'lsin. Michuriliklarga, O'zbekistonliklarga, Eskishlarliklarga va hamma ko'rayotganlarga. İşler 5.